Zamzam. Cho'lning o'rtasida 4000 yildan beri buzilmasdan, ifloslanmasdan, suv o'tlari bosmay oqayotgan ilohiy chashma har yili haj va umr uchun kelgan millionlab musulmonni suv bilan ta'minlamoqda. Uning paydo bo'lish tarixi necha yuz yillardan beri hojilar chanqog'ini qondirib kelayotgani, manbasining asli qayerdan ekanligi va shunga o'xshash bir qancha sir va sinoatlari bugun g'arb va sharq olimlari tomonidan o'rganilmoqda. Ilmiy yo'llar bilan asoslanmoqda. Alloh taoloning yana bir mo'jizasi haqida insonlarga hikoya qilinmoqda. Keling, avvalo bu buloqning tarixiga qisqa nazar tashlasak. Zamzam suviga lug'aviy jihatdan 4 xil ma'no berilgan. Ko'p, ya'ni ushbu quduqning suvi ko'p bo'lgani uchun Zamzam ko'p deb nomlangan. Ikkinchi, to'plangan, ya'ni Hojar onamiz yerdan suv chiqib, atrofga yoyila boshlaganda suvga qarab "Ey muborak suv, Zamzam, to'plan" degan. Suv yoyilib ketmasdan to'planib qolgan. Shundan o'sha to'xta, to'xta ma'nosidagi Zamzam so'zi unga nom bo'lib qolgan. Uchinchi, to'silgan, ya'ni yerdan suv chiqib atrofga yoyila boshlaganda Hojar onamiz tuproq bilan uning atrofini to'sib chiqqan. Shundan o'sha to'silgan ma'nosidagi Zamzam so'zi unga nom bo'lib qolgan. To'rtinchi, Zamzam, ya'ni Zamzam nomi boshqa biror ma'nodan olinib unga nom bo'lib qolgan emas. Islohda esa Zamzam deganda Masjidul Haromdagi mashhur quduqdan olinadigan suv tushuniladi. Ka'ba va Zamzam qudug'i orasidagi masofa 21 metrni tashkil qiladi. Zamzamning paydo bo'lishi. Hojar onamiz yosh go'dagi Ismoil alayhissalom bilan cho'lu biyobonda suvsiz va ozuqasiz qolgan vaqtda Safo tepaligiga chiqib, Alloh taolodan suv yetkazishni so'rab duo qiladi. So'ngra undan tushib Marva tepaligiga yo'l oladilar va uning ustiga chiqib duo qiladilar. 7 marta ikkalasi orasida shunday harakat qiladilar. Shunda mehribon va rahimli Alloh ona bolaga yordam qilib, go'dak Ismoil alayhissalom yotgan joydan uning oyoqlari ostidan suv chiqarib berdi. Onasi kelib qarasa, o'g'lining oyog'i ostidan suv chiqib, jilg'a bo'lib oqib yotibdi. Shunda Hojar onamiz suvga qarab, "Zamzam, ya'ni to'xta, to'xta" dedilar. Shu sabab bu suvning nomi Zamzam bo'lib qoldi. Hozirda Marva tepaligining ostida Zamzamni to'playdigan va uni sovutadigan markaz tashkil qilingan. Sovutish uchun Zamzamning o'zidan qilingan muz qo'shiladi. Zamzam suvidan millionlab hojilar va umrachilar olib ketishadi. Hamda doimiy ravishda Madinai Munavvara va Saudiyaning boshqa shaharlariga to'xtovsiz ravishda tashib turadilar. Ulamolar kichkina bir quduqdan shunchalik ko'p suv chiqib turishining o'zi ham katta mo'jizadir deydilar. Alloh taolo Zamzam suvini Ismoil alayhissalomga va u zotning onalariga taom va ichimlik qilib bergan. Shunga ko'ra bu suvda ana shu xususiyat bor. Bunga Abu Zar G'iforiy radhiyallohu anhuning Makkada bir oy biror ozuqasiz faqat Zamzam ichib yashaganlari dalil sifatida rivoyat qilingan. Ulamolar Zamzamning ko'plab xususiyatlarini bayon qilganlar. Zamzam qudug'i suvi hech qachon qurib qolmagan. Zamzam suvi tarkibi hech qachon o'zgarmagan. Zamzam suvi ta'mi yillar davomida o'zgarmay turadi. Zamzam suvi uni ichgan kishini tetiklashtiradi. Zamzam poklanish uchun g'usl qilishda ishlatish yoki istinjo qilishda ishlatish odobsizlikdir. Zamzam duo ijobat bo'lishiga sabab bo'ladigan suvdir. To'yib-to'yib ichish sunnat hisoblanadigan suvdir. Zamzam yer yuzidagi eng yaxshi suvdir. Jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Zamzam suvi nima uchun ichilsa, shunga bo'ladi dedilar. Ya'ni nima niyat ila ichilsa, o'sha niyatiga yetadi. Imom Muslim rivoyati. Mahsulot Muslimun Uz studiyasida tayyorlandi. Alhamdulillah. Odam zamzamda to'yib ichib olish kerak.